Qani boja, bitta omin qiling. Ha? Ha, boja. Yaxshi kuningiz kam bo'lsin, yomon kuningiz ko'p bo'lsin. Amin, Alloh. Urush kerak edi, meni bobom aytgan. Ha. Agar xotining baqir chaqir qildimi? Yo qo'liga mana undan ber. Aha. Yo olib kirib uyga degan. Yomon og'rimayman, qachon chiqadi bu? U o'zini uyda o'tirgandek o'tiradi, bu. Ha, qanaqa kel? Bormi suv? Ha, kel, kel. Qani. Bismillahirrohmanirrohim. Dadasi, Ha, davlatga qarang. Ertaga, ertaga. Ertaga. Nima deyapti? Ha? Nima deyapti? Ha. Endi kechasi bilan nabiralar uxlatmayapti-da qaynota. Shunga Hali obedga hali bolada, hali go'dakda. Ha, shunga obedga kelishib oluvdik-da qiz bilan. Ha, nimani? Kelishuvdimi? Endi haftani qizig'roqda bizga. Ha, ha. Endi qaynonam yo'q, ayb menda emas qaynota. Tavba qildim, ey. Dadangizni eng mashhur gapi nima? Qulog'ingizni yopib turing, kameraga qarab aytaman, keyin o'zingiz eshitib olasiz. Ya aka, siz ham eplamamay qoldi. Nima bunaqa deyapsan? O'zi aytaman-da. Kam och qoringa zivachishgan deyapman, ko'rolmaylar shuni ham. Nima qilyapsan? Ey. Xotin kuchingiz yo'q, kuchingiz yo'q. Iligi, iligi yotibman, ilik. Ha, kuch bo'ladimi xudo xohlasa? Ha, buni ko'ramiz-da kuchini. Ha. Ha, olib kel, osh, osh kelib qoldi. Aka, 1 minut aka. Ha? 1 minut aka. Uspet qilasizmi? Vaqt yo'q. Uspet qilaman aka. Necha kilo chiqasiz aka? Necha kilo? Mhm. Och qoringami, to'q qoringami? Farqi bor-da. Kartalar orasidan o'zingizga yoqqan kartani tanlang va 3 sekund sanang. Siz tanlagan karta yo'qmi? Demak, sizning kayfingiz bor. Qaynota rus tilida qanaqa bo'ladi? Anakondaning yeri bo'ladi. Hozir shu yerdan kelyapman.